Assalomu alaykum, Gullar nafasi kanaliga xush kelibsiz. Biz uyda o'stirayotgan gullarimizni sizlarga ko'rsatmoqchimiz. Qanday ozuqalar berish bilan gapirib ko'rsatmoqchimiz. Bu gulimiz Fix Shirvianka Moonshine, oddiy universal tuproqda katta bo'ladi. Bunisi Fix Orexivi. Bu limon bargga o'xshaydi. Boqish oson. Bu ham universal tuproqda oson katta bo'ladi. Bunga Kemira Lux Agrokola ozuqalari berib ko'kartirish oson. Bu mana detkasi hali katta bo'lsa yong'oqchalar tugadi. Hamma ko'kartirsa bo'ladi. Bunisi Aglanenia. Bu gulimiz ham uncha qiyin emas ekan boqish. Salqin joyda sprey bilan tagiga ko'p suv quymasdan boqsangiz barglar chiqarish oson bo'lar ekan. Tagiga torf, perlit, yagomiz universal tuproqlar bilan boqsangiz bo'lar ekan. Bunisi mana antirum guli. Bu gulni faqat pastiga ko'p suv quymasdan 7-10 kunda suv berib barglarga sprey qilasiz 2-3 mahaldan. Kemira Lux Agrokola ozuqalari bilan, gummi ozuqalari bilan boqasiz. Bu gul suvni xohlamaydi. Bargi bilan namlantirib boqasiz. Oftob bir marta tushib ketadigan joyda, salqin joyda turishi kerak. Quyoshni yoqtirmaydi. Bu gulimiz Zamioculcas guli. Bu gulimiz ham salqin joyda turadi. Buni tuproqlari torf, воздушный tuproqda katta bo'ladi. Mana bu detka beryapti. Ko'karishi oson ekan. Buni tagida kartoshkasi bor. Kartoshkasidan namlanib suvni kam ichadi. 3-4 santimetr pastga suv cho'p tiqib ko'rganingizda quruq bo'lib qolsa, keyin suv quyasiz. Mana detkalar beryapti ketma-ket. Chanqatib suv quyasiz, barglariga sprey qilib turasiz tez-tez, kuniga 3-4 mahaldan. Ko'kartirish oson ekan. Salqin joyda turishi kerak. Mana detkalari. Bu hammani uyida boqilayotgan begoniya guli. Buni ko'kartirish oson. Buni mana shoxidan kesib olib ko'kartirildi. Fitilli polifda paketga kiydirib bog'lab qo'yib ko'kartirdik. Mana yangi barglar berdi. Bunisi mana o'shani onasi kesib olganidek, yonidan yana shoxlar chiqarib, bu ham paketga kiydirib qo'yib fitilnida boqdik. Yangi mana detka berdi. Bu ham universal tuproqda katta bo'ladi. Bunga ham ozuqalar bersangiz ochiladi. Shu bilan keyingi gullarimizni ko'rsatguncha xayr. Dilim bitep xoşa her dem biter ez dixwazim te bibinim her roj her saat tu gulamini ez hez dikim te kurmancı.